Başlayayım. Assalamu alaikum. Ben bir diyar var ana. Yaşım 18 yaşta. Samarkand viloyati Jomboy tumanı Jomboy mahallasında yaşayman. Ben de 20 yılda süt bezi saratonining ikinci baskıcını analiz asosida aniqlashdi. Menga 8 ta ximiya yozishdi. 4 ximiyadan keyin operatsiya, operatsiyadan keyin yana 4 ta ximiya oldim. 4 ta ximiya urun tugatganimdan keyin nur terapiyasini ham 25 ta nur terapiyasi oldim. Shundan keyin har joyda tekshirishga bordim. Ranopa, aytingchi sizda demak общий umuman nechta ximiya terapiya oldingiz? 8 ta ximiya terapiya va 25 ta nur terapiya olgansiz. Aha, sizda o'sha faqat ko'krak sutlari bezi diagnozi qo'yilgan, boshqa diagnoz qo'yilmagan. Shundan keyin menda har 3 oyda tekshiruvga borib turganimdan keyin menda ginekologiki papillomalar borligi aniqlandi. Shundan keyin men global trend mahsulotlarini qabul qila boshladim. Ranopa, aytingchi, birinchi qaysi mahsulotimizdan boshlab ichgansiz? Perfecta, Vitality, Smart. Perfecta Lux bilan. Birinchi Perfecta Lux, Vitality Lux ichgansiz. Aha. Ichdim. 4,5 oy qabul qildim men. 4,5 oydan keyin menda horg'inlik, og'riqlarni qo'zg'ash. Qo'zg'ash bo'ldi, ya'ni. Ha, qo'zg'ash bo'ldi. Shundan keyin yana bordim. Borganimdan keyin menim juda ham ahvolingizda og'ir deb aytdi. Qayerga bordingiz? Shu ginekologiyaga bordim. Onkologik dispanserga qayta tekshiruvga borgansiz. Vrachim Nilufar Talibova. U kishi menga срочно operatsiya qilish kerak deb aytdi. Men operatsiyaga yo'llanmani olib topshirib qo'ydim, lekin menga vaqt kelmadi. Men shu orada bu dori bularni nano balzamlarni ichib yurdim. To'xtatmasdan ichib yurdim. Shundan keyin men 12 sentyabrda yana ko'rikka bordim. Ko'rikka borganimda meni uzi qilishdi. Uzidan keyin men vrachimning oldiga kirdim. Birinchi Parvina xonimning oldiga kirdim. U kishi menda saratondan umuman atorot yo'qligini aytdi. Keyin Nilufar xonimga bordim. U Nilufar ham menga sizda operatsiya qilish shart emas. Siz operatsiyaga hojat yo'q deb aytgan. Hojat yo'q. Ha, qanday qilinadi? Siz endi yana bir kep analiz topshirib ko'rikdan o'tasiz menda va men sizni onkologiya hisobidan chiqaraman dedi. Nahotki shunaqa deb aytishdi hatto. Shunaqa deb aytishdi. Men juda ham xursand bo'ldim. Shuning uchun nano balzamlari global trend anonsiga nima deydi? Kompaniyasi. Kompaniyasiga juda katta minnatdorchiligimni bildiraman. Oilam nomidan ham o'zim nomimdan boshim yerga tekkuncha tadbir qilaman. Rahmat sizga. Rahmat sizga. Rahmat kattakon. Iloyim umringiz uzoq bo'lsin. Haqiqatda Global Trend kompaniyamiz mahsulotlari. Mana shu saratonga chalingan, meni eshitib, gapimni eshitib turganlarga qabul qilishini so'rayman. Foydasi bor. Har qandayga foydasi bor. Hozirda o'zingiz bilan analizlaringiz bormi, yo'qmi? Bizga bermaydi-da qo'limiz. Ha, qo'lingizga bermaydi, ya'ni ham taqqoslash uchun. Faqat anog'a solmadi. Yelamizga solmadi. Endi shu rahmat. Demak, siz hammaga tavsiya qilasiz onkologik zaboleniyalar bo'lganda. Hammaga tavsiya qilaman, chunki foydasi bor ekan. Siz aytingchi, Ranopa, mana yana bitta moment. O'zingiz o'sha ichayotgan paytda sizda ishonch bor edimi, yo'q edimi? Qanaqa qilib ichgansiz? Menda ishonch yo'q edi. Men janjal bilan ichganman. Aha. Lekin foydasini bilganimdan keyin o'zim uyaldim o'zimni janjal qilganlarimdan. Endi xursand. Foydasi bor. Haqiqatdan ham foydasi bor. Rahmat sizga kattakon. Hay, sog' bo'linglar.